Bismillahirrahmanirrahim. Ana endi quyidagi masalan, haza qalamun bu qalam. Mana shu qalam deb javob berilgan deylik. Biz undan oldin savol berishimiz kerak. Qalam va hayvonlarga nisbatan ma'ni ishlatib keldik shu paytgacha, insonlarga nisbatan esa manni ishlatib keldik. Ma nima? Man kim degani. Man haza bu kim? Haza valadun bu bola mana. Bu to'g'rimi mana? Bolaga nisbatan ma'ni ishlatmaymiz. Bu nima deb? To'g'rimi? Xo'p. Haza qalamun bu qalam. Ana endi biz bunga savol tuzishimiz kerak. Mustaqil ma haza qilamiz. Bu nima? Haza qalamun bu qalam. Keyin buni ham bunday qilib qo'yib qo'ysak, topgan bo'ldik. Haza tabibun bu shifokor. Ana endi bu kim deyishimiz kerak. Shuning uchun biz nima deymiz? Man haza bu kim deymiz. Sonlarni yodlab olamiz mana. Katta qilib beribdilar. Haza qamisun bu ko'ylak. Haza qamisun bu ko'ylak. Ma haza bu nima deb savol beramiz. Javobiga tayyor. Haza talibun bu talaba. Ana endi bu kim deyishimiz kerak. Chunki talaba inson. Man haza bu kim deb yozamiz. Sonlarni yodlab olamiz. Haza mudarrisun bu o'qituvchi. Demak, man haza deymiz. Bu kim? Haza mudarrisun. Ma'ni ishlatmaymiz. Tushunarli. Man haza bu kim? Haza mudarrisun bu o'qituvchi. Xo'p, najmun yulduz ekan. Mana bu najmun. Yo'q, mana bu najmun bu oy. Oy qamarun degani. Bularni bo'yab olamiz. Olma tuffahunni olma deydi. Buni ham qizilgami, yashilgami, sariqqami bo'yab qo'yamiz. Miftahun kalit degani. Mana. Xo'p. Bu yerda ham bo'yab qo'yamiz. Bu yerda aytayaptilarki, kalit suratini topganda va uni bo'yab qo'y deyaptilar. Xo'p. Bu kitobun kitob. Mana kalitni topdik, bo'yab qo'yamiz. Lekin bularni ham bo'yab qo'ysak yaxshi bo'ladi. Mana miftahun kalit degani. Qamisun ko'ylak. Bu yerda ham ko'ylakni topamizda bo'yab qo'yamiz. Mana bu baytun uy edi. Qamisun qani mana buni ham bo'yab qo'yamiz. Xo'p. Al kalimatul jadidatu yangi so'zlar. Mana baytun uy. Ana endi o'zimiz topamiz. Qalamun qalam. Hisonun ot. Maktabun parta. O'zimiz yozamiz rasmga qarab. Sarirun karavat. Masjidun masjid. Tabibun shifokor. Kursiyun kursi. Talibun talaba. Valadun bola. Mana alhamdulillahi robbil alamin. Birinchi kitobimizni hammani tugatib qo'yamiz. Allohga hamdlar bo'lsin. Keyingi kitoblarimizni ham davom ettirishimiz uchun sizlardan duoingizni kutib qolaman. Wallahu a'lamu bis-sawab.